Assalomu alaykum. Biz Qashqadaryo viloyati Qarshi-Qarshidan Lider Avto City'ga tashrif buyurdi. Biz bilmagandik bunchalik daraja ishimiz juda tez bitishini. Mana qo'shimchasi bonuslar berishdi, mana poliklar berishdi, benzinlar solib berishdi. Lider Avto City jamoasiga katta rahmat. Abetdan sen boshlashdi, mana hozir olib chiqitamiz xudo xolasa mashinada. Shu Instagramdan kuzatib keluvdik, ishonmagandik rostaga, mana kelinglar ko'ringlar. Lider Avto City'ga gapiramiz.